Bo'ka tumaniga ham tom ma'noda yasharish, yangilanish fikrlari kirib bormoqda. Ayniqsa tumandagi eng chekka Bo'ston va Bo'ka mahallalariga yuzlab ishchi kuchi, maxsus texnikalar jalb etilgan holda keng ko'lamda obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Bu kabi ezgu ishlarga Toshkent viloyati prokuraturasi, Bo'ka tumani 2-sektor a'zolari ham bosh qo'shgan. Yillarki loychang ko'chalarga shag'al yotqizilmoqda. Har bir xonadondagi gaz priborlari ko'rikdan o'tkazildi. Nosozlari soz holga keltirildi. Gazlashmagan xonadonlarga suyultirilgan gaz priborlari tarqatildi. Hozirgi kunda Bo'ka tumanining tabiiy gaz yetib bormayotgan hududlarida suyultirilgan gaz bilan ta'minlash ishlari olib borilyapti. Bizning Bo'ka tumanimiz korxonalari ham mana shu tadbirda qatnashib, tuman prokurori bilan birgalikda xonadonma xonadonlar yurib, iste'molchilarga suyultirilgan gaz balonga ehtiyoji bor xonadonlarga o'rganish asosida joyida hujjatlarni rasmiylashtirib, suyultirilgan gazlar bilan ta'minlab ketilyapti. Hududimizda 5 ta Isuzu rusumli avtomashina mana shu gazlashmagan hududda yashayotgan iste'molchilarga xizmat qiladi. Har kuni iste'molchilarga bir maromda gaz balonlari yetkazib beryapmiz. Undan tashqari gaz jihozlarini ham texnik soz holatga keltirib, mavsumga tayyorlash ishlari olib borilyapti. Har birta gaz jihozlarini taftishdan o'tkazib, ishga yaroqsiz bo'lgan hollarda ularga kerakli ehtiyot qismlari qo'yilib, soz holga keltirilmoqda. Shuningdek, tumandagi oilaviy poliklinikalarning patronaj hamshiralari xonadonma xonadon yurib, aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazdi. Tuman prokuraturasi xodimlarining amaliy va huquqiy ko'maklarida temir daftarda ro'yxatda turgan ishsiz fuqarolarni o'zini o'zi band qilish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Cho'lobod mahallasida yashovchi Lavhamiz qahramoni ham yillarki ishsiz edi. Joriy yilda u 2-sektor ko'magi bilan u hovlisining 30 sotixiga issiqxona qurishga erishib, rediska ekib ham o'zini ham oila a'zolarini ishli qildi. Birgina rediskaning o'zidan 20 million daromad ko'rishni mo'ljallab turibdi. Oila a'zolarimiz bilan bir necha yildan beri ishsiz edik, harakat qilib yurgandik. Mana tuman 2-sektor rahbarlarining tashabbusi bilan xudo xolosa bu yil mana holimizga 30 sotik rediska ekib, yaxshi daromad olish niyatidamiz. Xudo xolosa mana bolalarim ham shuning orqasidan ishli bo'lib qoldi, ishlayapti. O'zimizni o'zimiz ish bilan band qilib, yer bilan mana tillashib yerni sirlarini bilib, xudo xolosa mana yaxshi daromad olish niyatidamiz. Mana shu hovlimdan yiliga 3 marta ekin ekib olaman. Rediskadan keyin petrushka chiqadi, petrushkadan keyin fasoliy ekib olamiz. 1 yilda 60 million daromad qilishni rejalashtirganmiz oilalarimiz bilan birga. Bo'ka, Cho'lobod hududlarida ham obod qishloq dasturi asosida keng ko'lamda bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan, bu yerlarda 10 ta ichki ko'cha, 2 ta markaziy ko'chalarga jami 10 km masofada shag'allashtirish ishlari amalga oshirildi. Va shu ko'chalardagi barcha eski tayanch ustunlar zamonaviy beton ustunlarga almashtirildi. 10 km elektr tarmoq tortildi. 200 xonadon elektrdagi uzilishlar muammosidan xalos bo'ldi. Albatta, bu ishlardan aholi ham mamnun. Mana burungi vaqtlarda endi yo'llarimiz belgishin bosiq bo'lar edi. Hozir Xudoyga shukr o'shanchaqda yo'llarni tegistirib, neg'ilib beryapti. Rahmat prezidentimizga. Har doim O'zbekistonimiz tinchlik bo'lsin. Osmonimiz ochiq bo'lsin. Ko'ngildagidek kunlar bo'laversin. Svetlar barligi yaxshi. Jonivator, yangi stolvalar o'rnatyapti endi Xudo xolosa. Mana yo'llarga shag'al to'g'ib turistab qo'ydi. O'zingiz oqqa shen qarovchilik yo'q edi, endi qarovatir. Mahallamiz barligi obod bo'lib jaynavatir. Xalq qursan, endi Xudo xolosa yana 1 oydan keyin ko'ktam keladi, ko'karadi, guldiydi. Baldar qiynalmaydi. Hozir skorilarim kelyapti mana, oldin kelmaydi edi. Hozir endi boryapti. O'shanchalikda bo'lganda rahmat. Al-Hajar qishlog'ida yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj Mastura Tojiboyeva yolg'iz boshi bilan 3 nafar farzandni katta qildi. Shuningdek, uning qaramog'ida keksa opasi ham bor. Onaxon murojaatidan so'ng uning uyi tuman 2-sektori tomonidan ta'mirlab berildi. Uyning tom qismi, fasadi tubdan yangilandi. Endi bu oila ham shod va xursandchilikda umr guzaralik qilmoqda. Mahallamizda ijtimoiy ta'minotga muhtoj oilalarimiz bor. O'sha o'rganish jarayonida bulardan bir necha marta ariza tushganki, o'rganish jarayonida tumanimiz prokurori tomonidan yordam qilib, mana shu uylarimizni ta'mirlab berdilar. Xonadon egalari Tojiboyeva Nasiba opam, yolg'iz ona, rahmat aytib xursand bo'lyaptilar. Bunday oilalar doimiy nazoratimizda. Mahallamizda yo'l ta'mirlanyapti. Suv yo'q, xonadonlarga 100% suv tortilyapti. Stolbalar yangilanib, elektr energiya hamma joyga tekis tortildi. Bu qilinayotgan ishlarni hammasi inson qadri uchun, odamlar rozi bo'lib yashashi uchun.
Davlatimiz rahbarining 2021-yil 23-noyabrdagi meva va sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishda dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga ko'ra, tumandagi temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftarida ro'yxatda turgan ishsiz 3500 dan ortiq fuqaroga 15 sotixdan yer ajratilmoqda. Albatta, bunga klasterlar ham jalb etilib, yer haydash, ekinga tayinlash, ko'chat bilan ta'minlash va yetishtirilgan hosilni sotib olib, qayta ishlashga amaliy ko'maklashadi. Bu bilan yer olgan har bir fuqaro o'zini va oila a'zolarini ish va doimiy daromad bilan ta'minlaydi. Albatta, bu ishlarning adolatli va shaffof bo'lishi bevosita tuman prokuraturasi nazoratida. Men mana shu Bukani Buka mahallasida istiqomat qilaman. Yoshlar daftarida ishsizlik ro'yxatida turardim. Mana davlatimiz ajratilgan 15 sotik yerdan bizga ham tushibdi. Minnatdormiz bundan albatta. Mana shu davlatimiz hamma narsani o'zlari ekib, paxta qilib ko'chatlarni ekib bermoqdi. Bizdan faqat mehnat talab qilyapti. Biz bundan juda xursandmiz va yetishtirgan maslahatingiz va sotamiz. Nafaqat o'zim, oila a'zolarim, mahalladoshlar bilan band qildik. Yoshlarni ish bilan ta'minladik. Qalam prekmoqchimiz. Tayyor ko'chatni olib kelib berar ekan bizga ekib, u yog'ini o'zimiz qo'l mehnati davomida o'zimiz yetishtirib sotamiz o'zlariga. Qalam pirdan ham yaxshi daromad qilsa bo'ladi. Bunday e'tibordan Xudoyqulov mahallasi ahli ham chetda emas. Mahallaga odamlarning yillarki orzusi bo'lib kelgan 1,5 kilometr uzunlikda toza ichimlik suvi quvurlari tortilmoqda. Bu bilan 300 ga yaqin xonadonga ob-hayot kiradi. Shuningdek, mazkur mahallada 2 kilometr elektr sim tortildi, yangi tayanch ustunlari o'rnatildi. Xulosa qilib aytganda, har bir hududning obodligi birinchi navbatda aholi ro'zg'orida, turmushida o'z aksini topib bormoqda. Bu esa odamlarning o'z hayotidan rozi bo'lib yashashiga sabab bo'layotir.